Hammasiga bir tortarga 5 million 300 ming so'mdan ketdi mana. 5 Sanjar million aka. 300 dan. Hoji aka, mana bunaqa toza элитный, toza yiltir simjunidan qidirib yuribsizmi? Videoni siz oxirigacha ko'ring. Buni keragi ko'p. Chin oching. Mana bunaqa aka, sizga ektishlaridan faqat toza sorti bor nasldorlardan akalar video qilamiz. Qo'yavering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qadrli kanalimizning ashaddiy obunachilar. Hurmatli chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlar va mana bunday faqat ektish tortish qo'zi variantini qidirib yurgan yosh-yosh bo'g'oz to'liq ishqibozlar. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha kuzating. Bugungi video faqat sizni foydangizga. Narxlar ham juda qulay akalar. Chiroyli, arzon narx bo'ladi, xudo xolasa. Laykni bosib qo'ying videoni boshida akalar. Bitta laykni tirs etib bosib qo'ysangiz, shu videomiz kengroq tarqalishiga akalar yordam bergan bo'lasizlar. Yangi kuzatayotganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'ying akalar. Mana bunaqa to'g'ay deb turgan yillar naq-naq faqat yosh chiqadi akalar bugungi videomizga, faqat yosh. Birinchi, ikkinchi qoringa tug'adigan nasldor katta gigant bo'g'oz so'g'lar chiqadi obunachilar. Laykni bosib qo'ying akalar, biz videoni boshladik. Bugungi videomiz akalar Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchilar оптом yig'ilgan qishloq akalar. Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Ya'ni har doimgidek kanalda yaxshi-yaxshi qo'yiladi. Pulini yengil qilib, arzon qilib chiqarib turgan Akmaljon ukamiz bilan. Assalomu alaykum Musulmon aka. Akmaljon aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimi? Suyumsiz, kelib oldingizmi? Kelib oldik, rahmat aka. Qo'ylarni yaxshilaridan Xudo xohlasa bugungi videomizga qo'ylar haqiqiy zo'rlar, любитель larni, noyoblarni olib kelgan Musulmon aka. Necha partiya qo'y chiqadi bugun? 3 partiya qo'y chiqadi bugungi videomizga. Uch partiya, ma'nili video bo'ladi. Shu narxi arzon variantlardan chiqadi. Videoni oxirigacha ko'rib, videoni boshida like tirs bosib, kommentariyaga otangga rahmat yozib qo'ysin. Narxlarni sindirib beraveramiz. Obuna ham bo'lib qo'yishsin. Laykni bossa narxini uradi. Narxini uradi Aslomjon aka bugun. Akalar, mana bunaqa noyob variantlardan qidirib yuribsizmi mana sizga. Birinchi Asosiysi eng yoshlari Islomjon aka. Uka, mana shu sariq tishini bitta oching videoni Mana shuni? boshida ushlang ha. Oching tishini ashuni. Ha, jonivor. Qo'yni qarang, to'shi ham hamma joy gigant. Qo'yni qarang. Haqiqiy zo'r. Naq bo'g'oz ekan uka bu. Bo'g'oz. Tishini ochingchi. Mana Islomjon aka tishi. Gap yo'q uka, ektish. Bularni tishini ham o'ting bitta-bitta. Hammasini endi ochsak video cho'zilib ketadi. Xo'p, Mana bu qo'zi, qo'zi. Mana busi ham qo'zi. Xo'p, bu qo'zi. Bunisi ikkitish. Ikkitish. Buni ikkitish, bunisi to'rtish Islomjon aka. To'rt. Bitta to'rtish, qolgani qo'zi, ikkitish ekanda. Shunaqa. Lekin to'rtish deganim eng yaqini. O jonivorni qaranglar akalar. O mashalloh. Bormi ishqiboz akalar, aloqaga chiqing, yaqin to'g'ay deb turganini. Tozasini ishqiboz aloqaga chiqaversin. Akmaljon, narx sindiramiz a bugun. Islomjon aka bugun haqiqiy bomba bo'ladi Islomjon Bomba aka. qilib beramiz a. Xudo xohlasa. Akalar, videoni oxirigacha ko'ring. 5 minut 10 minut vaqtingiz ketadi. 2 kun oldin video chiqargandan akalar kommentariy yozishibdi. Endi hamma ham bir xil emas, bir ikkita haligi bor. Qo'ydi maqtaverasan, maqtaverasan deb narxini ayt deydi. Videoni boshida narx qanaqa aytib bo'ladi akalar? Buni bor ma'lumotini berishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Ertaga uylarga borgandan keyin bundaqa demagansan deb oldilaringda hijrot bo'lib qolishdan akalar xohlamaymiz. Shuning uchun qo'ldan kelgancha 5 minut 10 minut vaqtingiz ketadi. Biz shuni ma'lumotini berishga harakat qilamiz akalar. Yaxshi qo'y olyapsizmi? Qimmatga oling, qimmatga sotasiz deydi-yu. Lekin qo'ylar o'ta arzon qilib qo'yib beraman dedilar. Bu qo'ylarni qaranglar. Islomjon aka simjunlari. Yaxshilari. Toza hayda-bayda yo'q edi. Xo'p, uka, bo'ylari nechaga beramiz ularni? Qo'ylar Islomjon aka bitta ikkitasini o'lchab ko'rdim. 80 plus chiqdi. 80 plus. Bular 80 chiqdi mana shular. Bular undan baland. Yoshda akalar 80 hali. Plusga olishaveradi, plusi bonus. 80 plusga olishaveradi. Plusi bonus. Xo'p, uka, narxi nima deymiz buni? Narx Islomjon aka yengil. Yosh Nechi pul? qo'yib kelib oldik deb 8 million, 7 million qo'yishni keragi yo'q. 6 million 200 ming so'mdan beradi bo'lisha. Bo'ladi ash. 6 million 200 ming so'mdan. 6 million 200 ming so'mdan ikkitish qo'zi bo'g'ozlar. Qo'zi. Akmaljon, 6 million 200 ming so'mdan 6 million arzon. 200 Xo'p, ming so'mdan kamichi buni? Kami kelishamiz Islomjon aka, o'zi mono qo'yladida yakka-yakka chiqarsa 6,5 million, 7 milliondan sotiladigan qo'ylar. Akalar, bundaqa Bo'g'ozning tozalarini birini akalar qo'ygan, hech qayerda ikki bermaydi. Bu qo'yni qarang. Eyda-bayda yo'g'idan. Monolari qo'zi. Jonivor tiniqligini qarang. Mashalloh. Laykni bosib qo'ying. Uka, 7 million 6,5 million sotilib turgan qo'ylar 6 million 200 dan chiqaryapsiz. Hech kim aytgan sotmaydi. O'tib beradigan joyi qancha? O'tib beradigan joyini aytaymi Islomjon aka? Bo'dag'on qilib gapirib qo'yaman. Mayda 100 ming chuda so'mdan o'taman. 50 ming emas, mayda chudasi yo'q. Aka, 100 ming so'mdan. Akmaljon, hamma bilib bo'ldi. 6 dan tekis qilib qo'yaman. Tekis bo'ladi. 5 tasiga 30 million bo'ladimi? 30 million so'm pul sanab berishadi. Oldi bering Islomjon aka. Kommentariyaga otangga rahmat degan odamga ketdi mana. Barakasini bersin. Akalar, реальный oladiganlar havasga, ishqibozlikka boqaman, uzoq vaqt boqib yuraman degan akalarimiz aloqaga chiqaversin. Bu qo'y 5 tasini olib boqib qo'ying, sizni qaritadi bu qo'y akalar. Jonivorni qaranglar, liderlari ishqibozlar qo'shib qo'ysin. Video qilyapti, qaytaman deyapti. Qo'yni qaranglar, akalar, haqiqiy zo'r gigant nomidagi akalarimiz, Alloh qo'shib qo'ysin. Akalar, keyin biz ikkinchi partiyaga o'tamiz. Laykni bosib qo'yavering. Akalar, mana ikkinchi partiyamizga mana bunaqa yaqin tug'ay deb turganlarida. Akalar, xudo xohlasa bir 15 kun, 20 kunda, akalar, hammasi tug'iladigan variantda. Zo'rini ishqiboz, Alloh qo'shib qo'ysin. Akmaljon, son nechta bir? 18 dona, 2 dona kashdan, 6 dona sarig'idan, Islomjon aka. Tozasidan ekan, akalar. Hammasi Dalani vaji ekan, akalar. Ozgina oralik bor ekan, lekin bu qoronni qarang. Hammasi naq yetuk bo'g'oz ekan. Bu qo'ylarni qaranglar, akalar. Bu qoran ilinini qarang. To'ldirib yotibdi jonivorlar. Hammasi naq bo'g'oz ekan. Yetuk bo'g'oz ekan. Xo'p, uka, bularni bo'ybasti qanaqa? Bu, Islomjon aka, 80 плюс минус. Bitta adashmaymiz, minus keladi 1 santimetr. Qolgan hammasi 80 ga olish olsin, quyuq suyug'ini. So'radi. Akalar, 80 ga olaverasizlar bo'ylarini. Yoshlarchi, yoshlari? Yoshlar, Islomjon aka, 4 tish, 6 tish. Bir dona yoshi sal ulug'rog'i bor. Bir dona. Qolgan Yettitasi yosh. yettitasi 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish, akalar. Bitta yosh kattaroq bor ekan. Bitta Akalar, aloqachilarim qolgan ma'lumot telefonda berilaveradi. Xudo xohlasa, laykni tirsay tayamasdan, akalar, chiroyli kommentlarni qoldirib tursangiz, narxini sindirib chiqaramiz, uka. Islomjon aka, 6 millionni pastida qo'ydi. 6 millionni pastida narx sindiramiz, uka, nechi puldan? 5,5 dan, Islomjon aka, qo'ydi. 5,5 million so'mdan. Sakkizitasini bir joyga olsin, 5,5 dan ketaveradi. Akalar, 5,5 million so'mdan yetuk mana bunaqa tug'ay deb turgan bo'g'oz ulug'lar. Qo'ylarni qaranglar. Jonivorlar hammasini tagi naq ekan. Bu qo'yni qarang, akalar. Sorti boshqacha ekan mana shu qo'yni ham, jonivorni. Qo'yni qaranglar, akalar. Hammasi yosh, naq bo'g'oz qo'ylar ekan, akalar. Bu jonivorlarni qaranglar. Bu ham tug'ay deb turibdi ekan. Uka, buni o'tib beradigan joyi qanaqa? O'tib beramiz, Islomjon aka. Qanchada o'tib berasiz? 100 ming o'tib beraman, Islomjon aka, aytganimni. Yo'q, 5 million 200 dan qilib qo'yadi. 5 million ne jabachkani o'tib ketadi. 200 dan, Islomjon aka, mana qo'ylarga qarang. Mana qo'yni qarang. Mana Tagini qarang. Qorani yelini ko'rsatingda. Qorani qaranglar, akalar, 10 kunga bormay tug'ib qoldi jonivor mana shu qo'y. Uni qo'ydida qonini ko'rsatingda. Akalar, bu ikki tomonga o'xshab ko'rinadi. Endi Endi bu bu tomonga qorin tashlagan. nimaligini xudo biladi-yu, lekin kezak Yelinni qarang, to'ldirib yotibdi ekan. Qorin haqiqatda. Jonivor. Qo'ylarimiz ozgina sho'xlik qilyapti, akalar. Xo'p, Akmaljon, 5 million 200 dan nima deysiz? Islomjon aka, 5 million 200 dan to'g'ri kelmay, to'g'risi kun kech bo'lyapti. Videoni qisqa qilaylik, qo'lni beringda. Meni ham aytganim bo'lmasin, sizniki ham bo'lmasin. Hammasiga bir tortarga 5 million 300 ming so'mdan ketdi mana, 5 Islomjon million aka. 300 dan. Yetuk bo'g'oz Barakasini bersin. 5 million 300 ming so'mdan qo'zini narxida, akalar. Mana buni qaranglar, yelindi. Shu qo'ylar tug'sa, akalar. Islomjon aka, bittadan tuqqanda ham tez kunda 16 ta bo'ladi, Islomjon aka. 7 million 7 million bola sotilyapti mana shunaqa ona bolalar, akalar. Agar yonida bola topib qolsa, 7 million, 7,5 millionga ketadi. Agar Xudo xohlasa yaxshi bola beradi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Tug'dirsa 1000 dollarga olib qo'yish mumkin, Islomjon aka. Akalar, hali bunaqa yaxshi qo'ylar ham tug'ilib qolishi mumkin jana. Xudo xohlasa hammasi bir-biridan zo'r chiqadi. Oxirgi partiyamizni ham kuzatib turinglar, yaxshilari chiqadi, akalar. Laykni bosib qo'ying. Oxirgi partiyamizga o'ta ham серьёзный lardan ekan, akalar. Qo'yni qarang. Toza элитный Tiyanshan variantidan jonivor. Bitta payda yo'qdi, Islomjon aka. Qo'yni qarang, polvonligini. Haqiqiy garbonus. Ahamiyat berishadi, garbonus. Akalar, Yuzga. o'zi oyog'i bilan kallasi alohida tema deydi-yu, qo'yni qaranglar. Qayerdan topib keldingiz bularni? Islomjon aka, siz obunachilaringizga aytay, o'sha bitta Tiyanshani bitta arashanga chachishgandan topib keldim. Gap yo'q, uka. Qo'yni ko'rsating. Qo'yni qaranglar. Bo'laman deganni. Ikki ayirdim basta. Jonivorni qaranglar. U o'ta boshqacha qo'y ekan. O'ta серьёзный ekan jonivor. Uka, bu yosh oyligi qanaqa? Ikkovi ham qo'zi, Islomjon aka. Ikkovi ham qo'zi. 10 oylik atrofida qo'zi, hali yana o'sadi, xudo xohlasa, tish yorguncha. Gap yo'q. Xo'p, uka, bo'ylari 75 atrofida ekan, ha? Bu Islomjon aka, o'lchadim, 80 chiqdi narx, Tiyanshandiki. Tiyanshan 80. Buniki endi 1 santimetr. 80 плюс минус ekanda. Shunaqa, Islomjon aka. Narxini sindirib bering. Narx, Islomjon aka, bo'ladiganini aytaymi? Oxirisini aytib Shom qo'yaman. bo'lib ketyapti. 5,5 dan ketaveradi. 6 million 58 yo'q narx. 5,5 million so'mdan arzon narxda zo'rini ishqiboz aloqaga chiqarsin. Qo'yni qarang. Haqiqiy legendasini qidirib yuribsizmi? Zo'rini. Liderini qidirib yuribsizmi? Aka, aloqaga chiqavering. Bunaqasi kamdan kam keladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa hammani chiroyli Alloh baraka bersin.